Assalomu alaykum barcha holding jamoasi. Kirib kelayotgan yangi yil bilan tabriklayman. Hammamizga baxt, omad hamisha hamroh bo'lsin. Bugungi tadbir juda ham zo'r o'tyapti. Bugun yana bir karra bayram. Galasiya kompaniyasi 2 yoshga to'ldi. Hurmatli jamoa, hammangizni tabriklayman. Yuksak marralarga erishish nasib qilsin hammamizga. Yana bir marta yangi yil muborak bo'lsin. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlarimiz, hurmatli Synergy kompaniyasi, holdingimiz a'zolari. Barchamizni kirib kelayotgan 26-yil bilan tabriklaymiz. Oilaviy baxt, xotirjamlik va hammamizga 2026-yilda hamma orzularingiz amalga oshishini tilab qolaman. Holdingimiz eng yuqori cho'qqilarga erishsin ilohim. Kirib kelayotgan yangi 2026-yil bilan hammanglarni chin qalbimdan tabriklayman. Ilohim 2026-yilga hammamizga baxt, omad, oilaviy xotirjamlik olib kelsin. Kim niyat qilgan bo'lsa, barcha niyatlari 2025-yilda amalga oshmagan bo'lsa, 2026-yilda amalga oshishini tilab qolaman. Hammangizga katta rahmat. И такого. Я приглашаю сюда для того, чтобы вручить призы победителям директора проекта Akmal Rahmatovich. 25-yilda erishmagan yutuqlarimizda 10 karra nasib etsa ko'tarib, 26-yilda 10 karra ko'tarish nasib qilsin. Hammamizga omad, baxt, ulkan cho'qqilarni zabt etish nasib qilsin. Synergy Holding kompaniyasi barchangizni yangi yil bayrami bilan chin qalbimdan tabriklayman. Shu munosabat bilan Galasiyaning 2 yillik tug'ilgan kuni bilan hammani muborakbod etaman. Ilohim oilangizga tinchlik, totuvlik va baxt, oilaviy xotirjamlik tilab qolaman. Hammani yangi yil muborak bo'lsin. Ilohim bundan-da baland cho'qqilarga erishish hammamizga nasib etsin. Doim yutuqlarimizni nishonlab kelish xuddi shunday nasib qilsin barchamizga. Muborak bo'lsin yangi yillaringiz azizlarim. Shunchaki unutmadim seni shunchaki. Ko'zlari jim bo'yagan naymoma, ko'zlari jim bo'yagan naymoma. Lelagami rang qora soch layla, wow, qizaloq, wow, o'g'irjon.